Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Mana bugun navbatdagi ma'ruza mashg'ulotimiz Zoom orqali o'tamiz prezentatsiyada. Demak, bugun sizlar bilan differensial tenglamalarni boshlaymiz. Demak, differensial tenglamalar bu eng sodda differensial tenglamalar bu oddiy differensial tenglamalar bo'ladi. Demak, bugun o'sha oddiy differensial tenglamalarda quyidagi masalalarni ko'ramiz. Endi bu rejasi darsni o'sha fizik masalalarni differensial tenglama ko'rinishida yozilishi, umuman o'z differensial tenglamani o'zi nima, uning yechimi qanaqa bo'ladi, mana shu narsalar haqida gaplashamiz. Differensial tenglamani tartibi qanaqa bo'ladi, mana shu narsalar haqida gaplashamiz. Iloji bo'lsa, agar vaqtimiz yetsa, o'zgaruvchilari ajraladigan differensial tenglamalarni ham ko'ramiz. Demak, ushbu anaqa dasturimiz, demak, 40 minutga mo'ljallangan. Agar darsimiz tugamasdan vaqt tugab o'chib qoladigan bo'lsa, yana qaytadan kirasizlar, hurmatli talabalar. Men o'zim dars tugadi xayr demagunimcha, demak, vaqt agar tugab o'chib qolsa qaytadan kirasizlar, yana davom ettiramiz kelgan joyda. Demak, differensial tenglamaga keladigan fizik masalalar. Endi sizlar fizikani yaxshi bilasizlar, fizikani o'qigansizlar. O'sha fizikada temperatura tushunchasi bor. Ana shu temperatura tushunchasi bilan bog'liq masalalarni albatta o'sha differensial tenglamalar ko'rinishiga keladi. Ya'ni havo harorati 0 gradus bo'lgan muhitda qandaydir birorta qandaydir haroratga ega bo'lgan, o'sha musbat haroratga ega bo'lgan birorta jism sovutilayotgan bo'lsin. Vaqtni boshlanishini 0 qilib, 0 dan boshlab vaqt boshlanadi va jism sovishi kuzatiladi. O'sha qancha vaqtda o'sha jism soviydi. Mana shu qonuniyat o'rganiladi. Aynan jismning harorati bu vaqtning funksiyasi bo'ladi. Ya'ni vaqt o'tgan sari harorat o'zgaradi. Vaqt bir masalan vaqt o'tgan sari harorat pasayib boraveradi. Endi dastlabki havoning harorati 0-ku endi bu yerda. Deylik, o'sha xonada bitta xolodilnik deylik, 0 gradusda temperatura qilingan. O'sha yerga bir issiqroq, bir 20 gradus yoki 30 gradusli bironta buyum kiritib qo'yildi o'sha xonaga. Vaqt o'tgan sari o'sha buyumning harorati pasayib boraveradi. Aynan ana shu haroratning funksiyasi bu tega bog'liq funksiya bo'ladi. Tega o'sha vaqtga bog'liq funksiya bo'ladi. Newtonning qonuniga ko'ra aynan o'sha jismning harorati o'sha haroratining sovish tezligi aynan ana shu temperaturasiga proporsional bo'ladi. Agar ana tezlikni biz o'sha adashmasam semestr boshida o'sha xoslar mavzusini o'tganimizda o'sha xoslarni tatbiqini ko'rgan edik. O'sha masofadan vaqt bo'yicha olingan anaqa xosla bu tezlikni beradi degan edik. Ana shu xosla tezlik ekanligini inobatga olsak, u holda professional koeffitsiyentini k deydigan bo'lsak, albatta musbat koeffitsiyent bu. U holda Newton qonuniga ko'ra mana bu tenglama o'rinli bo'ladi. Mana shu tenglik o'rinli bo'ladi. Bu temperaturaning, demak, haroratdan vaqt bo'yicha olingan xosilar aynan o'sha haroratning o'zgarishiga qaysidir qandaydir bir koeffitsiyent bilan bog'langan. Faqat bu yerda minus qo'yilgan, o'sha kamayib boradi, harorat o'sha pasayib boradi. Sovuq havoga issiq buyum qo'yilgandan keyin u o'sha buyumning harorati pasayib boradi. Hop. Mana shunaqangi tenglamalar bu differensial tenglamalar deyiladi. Ya'ni differensial tenglamalarda o'sha funksiyaning differensiali ishtirok etadi yoki biz xosla deb o'tganmiz. Xosla bilan differensial bitta narsa. Demak, o'sha funksiyaning xoslasi ishtirok etadigan yoki differensiali ishtirok etadigan tenglamalar bu differensial tenglamalar deyiladi.
Mana endi bu diferensial tenglamalar turli xil ko'rinishda, turli xil tartibda bo'lishi mumkin. Har xil usullari bor, berilish usullari diferensial tenglamalarning. Ana shularni umumiy qilib, bitta qilib aytadigan bo'lsak, kimnidir mikrofoni xalaqit beryapti-da. Aka, bir mikrofonni o'chiring, iltimos. Rahmat. Demek, faraz kılaylık x uzgarıcı, y ise ana şu uzgarıcının funksiyası bulsun. U halde birinci tartılı hasıla, ikinci tartılı hasıla, üçüncü tartılı hasıla, ve hakaza ikinci tartılı hasılar funksiyanın hasılları bulsa, ikinci tartılı hasılası geçer. U halde ana şu x uzgarıcı normalim y funksiya ve onun türlü tarttaki hasırlar katnaşken tinglama, diferansiyel tinglama deyiladi. O'sha diferansiyel tinglamada o'sha funksiyaning o'zi uning hasırları ishtirok etishi mumkin. Aynan nechinchi tartli hasırları ishtirok etganiga qarab o'sha diferansiyel tinglamaning tartibi belgilanadi. Misol uchun faqat birinchi tartli hosillarni o'zi ishtirok etayotgan bo'lsa, u holda birinchi tartli diferensial tenglama deyiladi. Agar ikkinchi tartli hosillasi ham ishtirok etayotgan bo'lsa, u ikkinchi tartli hosilla diferensial tenglama deyiladi. Xullas, o'sha tenglamada qatnashayotgan hosillarning eng yuqori tartibi bu diferensial tenglamaning tartibini beradi. Misol uchun bitta diferensial tenglamada ham birinchi tartli hosila, ham ikkinchi tartli hosila ishtirok etishi mumkin. O'sha eng yuqori tartibi, hosillarning eng yuqori tartibi bu o'sha tenglamaning, diferensial tenglamaning tartibini beradi. Yo, o'zi aslida birinchi tartlidan katta tartibli diferensial tenglama hammasi yuqori tartibli diferensial tenglamalar deyiladi. Hali biz keyingi darslarda hali o'tamiz. Yuqori tartibli diferensial tenglamalar ularni tartibini pasaytirish yoki ularni yechish, o'sha uchinchi, to'rtinchi tartibli diferensial tenglamalar bo'lganda qanaqa qilib yechiladi. Mana shularni ko'ramiz sizlar bilan. Xullas, o'sha yuqori tartibli diferensial tenglamani mana bunga e'tibor bersanglar, mana x qatnashyapti, bu o'zgaruvchi. Y bu funksiya, hamda ana shu funksiyaning bir nechta turdagi hosillari qatnashyapti. Mana shu diferensial tenglama. Misol uchun, agar mana shuni biz diferensial tenglama deb oladigan bo'lsak, bu yerda diferensial tenglamaning tartibi n. Chunki funksiyaning bu yerda qatnashayotgan eng yuqori hosilasining eng yuqori tartibi bu n-inchi tartibli hosilasi qatnashyapti. O'shaning uchun n-inchi tartibli diferensial tenglama deyiladi bu yerda. Devam etmemiz. Tak, endi diferansiyel tenglamanın yechish qanday bo'ladi? Agar mana bunday ko'rinishdagi umumiy ko'rinishdagi diferansiyel tenglama berilgan bo'lsa, ana shu diferansiyel tenglamada mana bu qatnashayotgan y funksiya hamda o'sha y'ning hosilalari mana mana bunday hosilalar ko'rinishda bo'lsin. Ya'ni mana shu y funksiyamizni y'ning fx funksiya deb olyapmiz. Agar ana shu tenglamadagi y'ning o'rniga mana mana fx ni qo'yadigan bo'lsak, u holda y'ga fx', y'ga fx'. Xullas, o'sha funksiyaning mana bu hosillari qo'yiladi. Hamda tenglamamiz mana bunday ko'rinishda hosil bo'ladi. Mana shunday ko'rinishda hosil bo'lgan diferensial tenglamaning yechimi deb aynan mana bu fx funksiyaga aytiladi. Ya'ni agar diferensial tenglamamiz mana bunaqa ko'rinishda berilgan bo'lsa, mana shu yerdan y'ni qidirib topishimiz bu diferensial tenglamaning yechimi deyiladi. Aynan y'ning qanday y' funksiya-ku bu. Aynan qanday ko'rinishdagi funksiya ekanligini yani biz aniqlab topsak, ana shu funksiyaning ko'rinishi bu diferensial tenglamaning yechimi deyiladi. Tak, al misolda ham ko'rsataman. Endi diferensial tenglamalar nazariyasining asosiy masalalari, diferensial tenglamalar nazariyasida quyidagi masalalar asosiy masalalar hisoblanadi. Diferensial tenglama yechimining mavjudligi va yagonaligi. Har qanday diferensial tenglamada albatta yechimi mavjud, hamda u yagona, umumiy yechim haqida gap ketyapti bu yerda. Lekin xususiy yechim degan tushunchalar bor. U xususiy yechim bir nechta xil ko'rinishda bo'lishi mumkin, lekin umumiy yechim faqat yagona bo'ladi. Bitta diferensial tenglamada bitta umumiy yechim bo'ladi, har doim bo'ladi. Tak, diferensial tenglamaning yechimining mavjudligi va yagonaligini ifodalovchi teoremalar bor. Ularni ko'ramiz hali. Bunda teoremalarda tenglamalar yechimining mavjud va yagona bo'lishining yetarli shartlari keltirilgan.
mavjudlik teoremalari differensial tenglamalarga oid maxsus o'sha kitoblarda isbotlangan bu teoremalar. Biz isbotlariga unaqa to'xtalib o'tirmaymiz, chunki vaqtimiz yetmaydi. Xo'p, differensial tenglamalarni yechish tartiblarini tushuntiramiz. Differensial tenglamalarning turlari juda ham ko'p. Birinchidan tartibi bilan farq qiladi. Ikkinchidan tartibi bir xil bo'lsa ham, uni berilishiga ko'ra turlari bor. Bir jinsli, chiziqli, Bernoulli tenglamasi, to'la differensial tenglama degan tartiblari bor-da. Ya uzr, turlari bor. Ana shu turlarga qarab ularning yechilishi ham har xil bo'ladi. Har bitta turdagi differensial tenglamaning yechilishining o'zining alohida-alohida turlari bor. Ana shu turlarni o'rganamiz sizlar bilan. Endi to'g'ri qaysidir tenglamalar bitta qandaydir qolipga tushadi. Ana shu qoliplari o'rgatiladi sizlarga. Agar mana bunaqa ko'rinishda berilgan bo'lsa, mana bunaqa usul bilan yechish mumkin degan tushunchalar beriladi. Keyin differensial tenglamalarning tatbiqlari, hozir bo'ya fizikadagi o'sha masalani ko'rdik, harorat. O'sha issiqlik tarqalish tenglamalari bor. Keyin to'lqin tarqalish tenglamalari bor. Ana shu differensial tenglamaning tatbiqlari. Endi ko'p bunaqangi tatbiqlari fizikada, mexanikada, umuman texnikada, geometriyada ham ishlatiladi. Juda ko'p ana shu tatbiqlari ham ba'zilarini ko'ramiz sizlar bilan. Demak, bugun sizlar bilan ko'rishimiz kerak bo'lgan asosiysi bu birinchi tartibli differensial tenglama. Birinchi tartibli differensial tenglamaning umumiy ko'rinishi mana bunaqa ko'rinishda bo'ladi. Mana bu degani o'sha differensial tenglamada x o'zgaruvchi, y funksiya hamda o'sha y funksiyaning birinchi tartibli xosilasi ishtirok etgan differensial tenglamamiz aynan birinchi tartibli differensial tenglama deyiladi. Rajabov mikrofonni o'chiring. Rajabov. O'chirilgan bo'lsa ovozingiz qanday eshitilyapti sizni? Qiziq gapirasizlar, o'chirilgan deb. Demak, mana shu birinchi tartibli differensial tenglama, ushbu tenglamada mana shu bunda tenglamani yechishda o'sha uning xoslasiga nisbatan topiladi. Mana bunaqa qilib y topiladi, y shtrix topiladi. Keyin y shtrix degani bu mana shu y funksiyamiz x bo'yicha differensiallangan degan ma'noni beradi. Bu degani mana shu y shtrix dy taqsim dx ni beradi. Demak, dy taqsim dx qo'yamiz y shtrixni o'rniga hamda y bo'yicha hamda x bo'yicha nima integral emas. Integrallash uchun albatta biz o'zgaruvchilarni tenglikning ikki tomoniga o'tkazishimiz kerak. X bo'yicha x larni bir tomonga, y larni bir tomonga o'tkazamizda aynan dy bor tomonga y larni o'tkazamiz. Mana dx ning tenglikni bu tomoniga o'tkazib yuboramizda mahrijda bo'lib turgani uchun bu yoqqa o'tkazamiz. Demak, dx bor tomonga x larni o'tkazamizda undan keyin bu ushbu tenglikni integrallaymiz. dy dx la bo'lgan ekan, uni integrallash mumkin. dy bor qismini y bo'yicha integrallaymiz, dx bor qismini x bo'yicha integrallaymiz va natijada biz y ni topamiz. O'sha integrallasak y hosil bo'ladi-ku. Bu yoqda y, bu yoqda x ning funksiyalari hosil bo'ladi. Ana shundan keyin y ni topib olamiz. Tak. Hop. Keyingisi, hozir yana bir yana bitta prezentatsiyamiz bor edi. Tak, o'tishmasam mana shu edi. Demak, o'zgaruvchilari ajraladigan differensial tenglamalar, birinchi tartibli differensial tenglamalar. Demak, o'zgaruvchilari ajraladigan differensial tenglamalar. Avvalo o'zgaruvchilari ajraladigan differensial tenglamaning o'zi aynan mana mana bunday ko'rinishda bo'ladi. Buni xususiy hol sifatida mana shu fx bilan psx larning birga teng bo'lgan holati ko'rilgan. Bu holda
ya'ni dy taqsim dx teng 1 degan ko'rinish paydo bo'lib qoladi. Bu yerdan dx ning tenglikni o'ng tomoniga o'tkazsak, dy teng dx hosil bo'ladi. Tenglikni ikki tomonga integrallasak, y teng x plus c hosil bo'ladi. Aynan ana shu y teng x plus c formamiz berilgan mana shu diferensial tenglamaning umumiy yechimi bo'ladi. Bu yerda endi mana bu dy taqsim dx degani bu o'sha y shtrix, boyagi y shtrix. Tak, endi faraz qilaylik mana shu tenglamada aynan fx birga teng bo'lganini, px birga teng bo'lganini qarasak, unda u holda mana bunaqa ko'rinishda hosil bo'lib qoladi. Bu yerdan dx ni tenglikni o'ng tomoniga o'tkazsak, mana bu ko'rinish hosil bo'ladi. Bu yerdan tenglikni ikki tomonini diferensiallaymiz. Mana bu yog'ini integrallaymiz. Dy ni integrali y ga teng. Mana bundan esa, mana bundan integral chiqaramiz. Endi qanaqadir integral hosil bo'ladi-ku, funksiya hosil bo'ladi integrali. Aynan mana shu hosil bo'lgan oxirgi tenglik. Endi mana bu integralning o'rinda boshqa o'sha funksiyaning ifodasi turadi. Integralning integraldan chiqqandan keyingi natija turadi. Demak, ana shunda o'sha mana shu tenglik berilgan mana bu diferensial tenglamaning umumiy yechimi bo'ladi. Tak, endi faraz qilaylik o'sha yerda x birga teng bo'lsin. O'sha boyagi birinchi tenglamada mana mana bu yerda fx birga teng bo'lsa, u holda y ning funksiyasi qoladi bu yerda. Y ning funksiyasi qoladi. Hamda y ning funksiyasi qolgandan keyin mana bunaqa ko'rinishda bo'ladi. Bu yerdan y larni bir tomonga, x larni bir tomonga o'tkazishimiz kerak. Demak, dx albatta bu tomonga o'tadi, chunki makhrajda tursa biz uni integrallay olmaymiz. Demak, dx ni bu yoqqa o'tkazamiz. Hamda mana bu y ning funksiyasi bo'lgani uchun buni dy tomonga o'tkazishimiz kerak. Mana bunaqa ko'rinishda hosil bo'ladi. Bu degani y lar bir tomonga, x lar bir tomonga o'tdi degani. Ana undan keyin biz buni integrallashimiz mumkin. Integrallasak buni tenglikni chap tomonini, demak, y bo'yicha integrallaymiz, o'ng tomonini x bo'yicha integrallaymiz. Integrallasak, demak, mana bu yerdan x hosil bo'ladi. Bu yoqda esa mana mana bu integraldan qandaydir bir funksiya chiqadi. Mana shu berilgan mana bu diferensial tenglamaning umumiy yechimi bo'ladi. Tak, endi mana shu diferensial tenglamada biz agar biz hozir biz mana bu ikkita funksiyani qaysi birlaridir birga teng bo'lgan xususiy hollarini ko'rdik-da. Agar bular funksiyadan iborat bo'lsa, ya'ni birga teng bo'lmasa, u holda xuddi boya aytilgan kabi bu yerda ham bo'ladi, ya'ni y lar bir tomonga, x lar bir tomonga o'tkaziladi. Bu degani mana bu y ning funksiyasimi buni dy tomonga o'tkaziladi. Mana bu dx tenglikni bu tomoniga o'tkaziladi. Bu yerda mana bu fx, demak x ning funksiyasi bor. Hamda tenglamamiz mana bunday ko'rinishga kelib qoladi. Ana undan keyin tenglikni ikki tomonini integrallaymiz. Bu yoqda y ning qandaydir funksiyasi hosil bo'ladi, bu yoqda x ning qandaydir funksiyasi hosil bo'ladi. Aslida mana shu yerda tenglamani yechish tugallanadi. Lekin agar mana bu integraldan, integralni hisoblaganimizdan keyin chiqadigan qandaydir y ning funksiyasidan y ni oshkor ifodalash imkoniyati bo'lsa, ya'ni y ning o'zini topib qo'yish imkoniyati bo'lsa, y teng nimadir funksiya. Ana shunday qilib topib qo'yiladi. Agar unday oshkor topish imkoniyati bo'lmasa, mana shu hosil bo'lgan mana shu hozirgi 5-chi integraldan kelib chiqadigan natijaning o'zi o'sha berilgan diferensial tenglamaning umumiy yechimi bo'ladi. Ana shu umumiy yechim, diferensial tenglamaning umumiy yechimi. Tak, mana bitta misol berilgan. Misolga e'tibor beringlar. X plus y shtrix teng 0. Mana shu tenglamani yechish kerak. Buni yechish uchun boya men aytib o'tdim, y shtrix bu dy taqsim dx degani, mana o'rniga qo'ydik. O'rniga qo'yganimizdan keyin bu yerda demak, mana bu x ni tenglikni bu tomoniga o'tkazamiz, minus x bo'ladi. Keyin dx ni ham bu yoqqa o'tkazamiz, minus x ga dx ko'paytirilgan bo'ladi. yoki mana mana bundoq tushunsanglar ham bo'ladi. Mana shu
tenglikni, tenglamani dx ga ko'paytiramiz deb tushuninglar. Dx ga ko'paytirsak x ko'paytirilgan dx bo'ladi, mana bu dx lar qisqarib ketadi va mana bu yog'i 0. Shunda mana bu hosil bo'lib qoladi. Xo'p. Mana shu hosil bo'lib qoladi. Mana shu tenglamaning ikki tomonini diferensiallaymiz keyin. Ya uzr, integrallaymiz. Mana integral bo'ladi. 0 ning integrali demak o'zgarmas son bo'ladi. Bu yoqda x ning integrali x kvadrat taqsim 2, y ning integrali y kvadrat taqsim 2. Mana shu hosil bo'lib qoladi. Mana. Xo'p. Mana shuni biz, mana shu hosil bo'lgan natijani berilgan mana bu differensial tenglamaning umumiy yechimi deyishimiz mumkin. Lekin bu yerda bu yerda y'ni umuman topib qo'yish ham mumkin. Chunki mana bu x kvadrat taqsim 2 ning tenglikni bu tomonga o'tkazamiz, keyin 2 ni bu tomonga o'tkazamiz, y kvadrat hosil bo'lib qoladi. Keyin undan ildiz olsak, y ning o'zi topiladi, oshkor topiladi. Ana shu topilgan natija mana mana bu berilgan birinchi tartibli differensial tenglamaning umumiy yechimi bo'ladi. Mana shu birinchi tartibli differensial tenglamalarni yechish usuli. Tak. Keyingisi bir jinsli differensial tenglamalar. Demek malum ki y strixning fx y differensial tenglamada fx y funksiya mana mana bu e'tibor beringlar x bilan y ga t ko'paytirilgan. Qandaydir t o'zgaruvchiga, demak ko'paytirganimizda ikkala o'zgaruvchisini ham. U holda dastlabki funksiyani o'ziga teng bo'lib qoladigan shart, mana shu shart qanoatlantirilsa, u holda mana birinchi tartibli differensial tenglama bir jinsli birinchi tartibli differensial tenglama deyiladi. Bir jinsli differensial tenglama deyiladi. Bir jinsli tartibini qaraydigan bo'lsak, bu yerda birinchi tartibli hosila turibdi, demak birinchi tartibli bir jinsli differensial tenglama deyiladi. Tak. Endi mana shu yerda biz t ni 1 taqsim x deb olsak, u holda tenglamamiz mana bunday ko'rinishga kelib qoladi. O'sha funksiyamiz mana shunday ko'rinishga kelib qoladi. Bu esa ana shu qaralayotgan mana mana bu differensial tenglamada o'rniga qo'yadigan bo'lsak, mana bunday ko'rinishga kelib qoladi. Bunday ko'rinishga kelib qoladi. Bu deganiki, o'sha y taqsim x ni biz bironta yangi o'zgaruvchi kiritib, u deb yangi o'zgaruvchi kiritsak, u holda u ga bog'liq differensial tenglama hosil bo'lib qoladi. Hamda o'sha birinchi tartibli o'sha bir jinslilik xususiyati bu yerda keyin yo'qoladi, u oddiy differensial tenglamaga kelib qoladi. Ya'ni mana mana bu endi o'sha mana bu y taqsim x ni u deb belgilaganimizdan biz y ni topadigan bo'lsak, x bu yoqqa ko'payib o'tadi, u x hosil bo'ladi. y ning u x. Mana y ning u x hosil bo'ladi. Bu yerda tenglikni ikki tomonini demak hosila olamiz. U x ning hosilasi u plus x u shtrix hosil bo'ladi. Mana shu ikkita natijani mana bu o'sha dastlabki berilgan tenglamani o'rniga qo'yamiz. Sur Tak. Mana mana bu yerda o'sha tenglamani o'rniga qo'yadigan bo'lsak, u holda mana mana bu ko'rinishda tenglama hosil bo'ladi. Endi bu yerda mana bu u shtriximiz du taqsim dx, bu yerda keyin o'sha boya aytganimizdek x lani bir tomonga, u lani bir tomonga o'tkazib yuborsak, mana mana bu tenglama hosil bo'ladi. Tenglik hosil bo'ladi. Bu yerda ham boya aytganimizdek tenglikni ikki tomonini demak integrallab olsak, o'sha biza biladigan oddiy differensial tenglamaga kelib qoladi va uning yechimi mana bunday ko'rinishda bo'ladi. Keyin buni topganimizdan keyin endi bu yerda u bo'yicha ishlanyapti-yu, u bo'yicha topiladi, u ga bog'liq funksiya hosil bo'lib qoladi. Keyin oxirgi natijada u ning o'rniga y taqsim x ni olib kelib qo'yamiz. y taqsim x ni olib qo'yamiz va berilgan differensial tenglamaning umumiy yechimini topgan bo'lamiz.
Mana shu bir jinsli diferensial tenglama edi. Tak. Mana shular edi bugun sizlarga gapirmoqchi bo'lgan gaplarimiz. Marhamat, qanaqa savolingiz bo'lsa, so'rashingiz mumkin. Shuni prezentatsiyasini tashlab qo'yasizmi ustoz? Assalomu alaykum. Prezentatsiyasini? Ha. Qayerga tashlay? Gruppaga tashlab qo'ying shuni ustoz. Mayli, gruppaga tashlab qo'yaman, lekin qaysidir gruppada men yo'qmanda. Qaysi? Hozir ikkita gruppada bormanda, yana bitta gruppada yo'qman. O'shanga ham qo'shib qo'ysanglar yaxshi bo'lardi. Xo'p, ustoz. Keyin buni videosini, silkasini ham tashlayman o'sha gruppaga. Kal kechga borib, uyga borib, buni montaj qilib, anaqa YouTube'ga tashlaymanda, keyin sizlarga silkasini tashlab qo'yaman. Rahmat, ustoz. Eshitaman. Boya dx taqsim fx minus minus u bo'ldi-ku, keyin uni o'rniga x taqsim y qo'yildi va ln x dan bo'ldi. Boshlang'ich o'g'inda natija ln x chiqdi-yu. Hozir. Ha, mana mana bu. Aha. Mana shunga tushunmadilar, qanday ln x bo'ldi bu? Mana mana buni tenglikni ikki tomon integrallandi. Mana buni integral nimadir chiqadi. Endi mana bu u bilan mana bu fi funksiyani ko'rinishi bizga noma'lum-ku hozir endi bu. Mana bu integraldan nimadir chiqadi, u bo'yicha birorta funksiya chiqadi. Mana buni integral dx taqsim x ni integral nimaga teng? ln x ga teng. Ha, mana shu ln x plus. Ha. Endi mana bu yerda o'ning funksiyasi hosil bo'ladi. Ana shu o'ning o'rniga keyinchalik mana bu y taqsim x ni qo'ysak, o'sha umumiy yechim qolaveradi keyin. Ha, bo'l, tushunarli. Rahmat, salomat bo'ling. Yana qanaqa savollar bor? Tak, savollar bo'lmasa, xayrlashamiz. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr. Men o'sha gruppada bog'lanib turamiz. Qanaqa savollar bo'lsa, gruppada yozsanglar ham javob beraman. Xo'p, ustoz, sog' bo'ling. Xo'p, salomat bo'linglar. Xayr.